Assalomu alaykum, mening yurtim telekanalida markaziy studiya informatsion shousi va biz jonli efirdamiz. Assalomu alaykum. Jamiyatda yirik muammolar bilan birga maydalari ham bor, lekin maydalariga oddiy ko'z bilan ham ba'zida qarab bo'lmaydi. Albatta, lekin navbatdagi mavzuyimiz qahramoni 16 yoshli mehribonlik uyi tarbiyalanuvchisi Pyotr kelajagi uchun ancha oldindan harakatni boshlagan va u nafaqat o'ziga balki boshqalarga ham motivatsiya berishi mumkin. Buxoro viloyatidagi lavhani e'tiboringizga taqdim etmoqchimiz. Turdizmi? Kirdizmi? Biron joyga, biron narsa qilmoqchimisiz? Bismillahirrohmanirrohim deb boshlashga. Biz bilan o'zbek tilida erkin suhbat qilayotgan Pyotr 9 yil oldin hattoki o'zbek alifbosini ham bilmasdi. Men kelgan paytim rus edim, ruscha gapirardim, lekin o'qituvchilar bilan umuman kelisha olmasdim. Maktabdan so'ng o'qituvchi keldi, Dilrom Mafoyevna. Mesela menga qo'ydilar shu o'qituvchini, men o'sha kishi bilan kelishib ketdim. Bu yoqqa kelganingizda o'sha Dilrom Mafoyevna bilan kelishib ketdim. O'sha kishiga men kattakon rahmat aytaman. Shu meni maydaligimdan menga shu bilim berdilar. 16 yoshli qahramonimiz aytgan ustoz Buxoro shahridagi 32-chi mehribonlik uyida ta'lim beradi. Bu yerga men kelgan paytim meni birinchi mehr bilan kutib olgan Sayyid Rahimunna direktorimiz. Men o'sha kishiga kattakon rahmat aytaman. O'sha kishi bo'lmaganlarida edi, men bu yerda bo'lmasdim. O'sha kishi meni qabul qildilar, menga non tuz berdilar, kiyim berdilar. Shu non tuzlarga men o'qimishni bilishim kerak. Hech qachon dangasalik bo'lmayman deb o'zimga o'zim va'da berdim. O'ziga berilgan va'dani bajarish uchun ham lavhamiz qahramoni rasm chizish bilan shug'ullanadi. To'g'ri, uning qo'llari hammanikiga o'xshamasligi mumkin, ammo barcha qo'llar qilgan ishni qila oladi. Men bitirgandan keyin barcha qo'lingizga bir kasb ma'lumishga. Mendan bitirdingizki, sizga davlat bizga yordam bermaydi. Davlat bir marta yordam beradi, ikki marta yordam beradi, malki uch marta. Ey o'rga o'zingiz intilishingiz kerak. Dilfuza Najmiyeva, Markaziy studiya. Dasturimizni davom ettiramiz. Tug'ma nuqson bilan dunyoga kelgan bo'lsa-da, qadam tashlab yashash uchun intilayotgan insonlarni yuqorida aytib o'tdik. Ko'pchilik uchun o'rnak sifatida keltirish mumkin. Bir burchakka o'tirib olib, menga qachon berib ketishar ekan, qachon meni eshigimda tagiga oziq-ovqat tashlab ketar ekan deb yashayotganlar uchun ushbu yigit yaxshi namuna bizningcha. O'zbek tilida ravon gapirish ham ko'pchilikka ko'pchilikni qoyil qoldirgan aniq, lekin navbatdagi mavzu qahramonini hech qanaqasiga hech kimga namuna qilib ko'rsatib bo'lmaydi. Surxondaryo viloyatida 28 yoshli fuqaro Nexia 1 avtomobilni ichida kalta borligidan foydalanib uni ochgan va o'g'irlab qochib ketgan. Voqea nima bilan yakunlandi? Muqaddas Panjiyeva so'zlaydi. Fuqaro Shokirjon Kibarov shu yilning 23 oktyabr kuni Denov tumani Surxondiyor mahallasi, ya'ni aynan mana shu yerga Nexia bir avtomashinasini qo'yadi. O'sha paytda kalit ichkarida qoladi. Hamda fursatni qo'ldan boy bermaslikka uringan 28 yoshli yigit avtomashina eshiklarini buzishga 2 daqiqa vaqt sarflaydi hamda manzildan juftakni rostlaydi. Ertalab soat 8 lar chamasi shunday keldim, bellarga mashina ko'p ekan. Olib kelib mashinamni mana shu yerga qo'ydim. Shunday qo'ydim-da, o'zim shu ko'prikni ustidan shunday o'tib borib, bozorlik qilib chiqdim bozordan. Bozordan chiqdim. Kelsam mashinam yo'q. Necha soat bozorda yurdingiz? 1 soat yurdim. Yo'l yo'lakay avtomashina davlat raqam belgisini yechib olgan fuqaro uni sindirib, kanalga tashlaydi. Uyiga borgach esa uni qarzini so'rab kelgan yigit qarshi oladi. 15 ming yetar yetmas qarzim bor edi. O'sha bola har kuni ikkalamiz momo bo'lib yurgan uchun o'sha bolaga berdim. Kelib qo'ymaydi, lozim ekan. O'sha kuni ham erta bilan telefon qilaverdi, xayolimiz qaytib kelib, shu mashinaga kelib to'g'ri kelib qoldim. Xayolim yana shu mashinani haydab kelib, shuni idorada kelib bo'lib turgan ekan. Yana qayta so'rayverdi. Keyin shuna kelmanglar mashin dedim bo'lmasin. Oradan bir kun o'tdi, aylanib o'tgandan keyin u bola boshqa birovga borib sotib yuborgan, keyin uni ko'chaga haydab chiqib ushlagan ekan. Birovning mashinasi yigitga nasib etmadi. Ushbu jinoyat 4 kun ichida Surxondaryo viloyati ichki ishlar boshqarmasi, Denov tumani ichki ishlar bo'limi xodimlari tomonidan fosh etildi. Mazkur holat yuzasidan fuqaroga nisbatan O'zbekiston Respublikasi Jinoyat kodeksining 227 moddasi 1 qismi, 227 moddasi 2 qismi A bandi va 267 moddasi 2 qismi G bandi bilan jinoyat ishi qo'zg'atilib, hozirgi kunda dastlabki tergov harakatlari olib borilmoqda.
Yosh oilasi bilan alohida xonadonga ko'chib chiqqaniga 3 kun bo'lgan Doniyorning farzandi hali 1 yoshga ham to'lmagan ekan. Hamma o'zini halol deyursa, bu narsadan juda pushaymonman. O'sha mashin egasidan ham kechirim so'rayman. Bu odam ham mehnat qilib topgan mashinasi halol nimasi edi. Men ham shu narsaga bilmay qo'l urib qo'ydim. Yana ham kechirishlarini so'rayman. Muqaddas Panchiyeva, Asror Abduraimov markaziy studiya uchun Surxondaryodan. Navbatda taqdim etmoqchi bo'lgan xabar ham avtomashina bilan bevosita bog'liq. Lekin uning oqibati ayanchli yakunlangani ko'pchilikni bugun yig'latib qo'ydi. Farg'ona viloyatida sodir bo'lgan voqea yo'l transport hodisasi shu yilning 30-oktyabr kuni sodir bo'ldi. Voyaga yetmagan 2-sinf o'quvchisini avtomobil urib yuborgan qizaloq bu hayotdan ko'z yumdi. Farg'ona viloyatining Beshariq tumanida 30-oktyabr kuni yuz bergan yo'l transporti hodisasi afsuslar bo'lsinki fojiali yakunlanmoqda. Shu kuni soat 11:40 lar atrofida Yaypan Rabqon Beshariq Chilmahram avtomobil yo'lining 21-kilometrida mazkur tumanning Shaytonko'l qishlog'i raqamsiz uyida yashovchi Elyor Abdurahmonov davlat raqami 40O 726P bo'lgan Lacetti'ni boshqarib ketayotib piyoda voyaga yetmagan Beshariq tumanidagi 22-chi umumiy o'rta ta'lim maktabining 2-sinf o'quvchisi 2012 yilda tug'ilgan Dilsevar Abdurashidovani urib yuborgan. Oqibatchi, oqibati 8 yoshli qizaloqning hayotdan bevaqt ko'z yumayotgani bilan yakunlangani og'ir va alamlidir. Piyodalar o'tish joyi va piyodalar o'tish joyi belgisi mavjud bo'lib, mazkur yo'l transport hodisasi haydovchini ehtiyotsizligi oqibatida sodir bo'lgan. Tam bu tarafga kelayotgandim, o'ng qo'l tarafdan. Yo'lda uchetda turgan bola bu tarafga qarab yugurib chiqib keldi. Kim mashinalarda urdim shekil menimcha. Mashinalarda urdim, nariyaqqa borib to'xtab shu bolachani olib ketdim tez yordamga. Men Beshariq tumani xalq ta'lim bo'limi tasarrufida 22-chi umumiy o'rta ta'lim maktab rahbari To'raqulov Ikromali Qurbonovich bilan. Lekin men o'ylaymanki, maktab tarixida birinchi bor shunaqa bo'lishi. Men shu yerda 36 yildan beri shu yerda faoliyat yuritaman. Surishtiruv va tergov harakatlari olib borilmoqda. Avtomashinalar oldidan o'tayotgan har qanday avtomobil egasi, maktablar oldidan o'tayotgan har qanday avtomobil egasi hushyor bo'lishi kerakligini yuqoridagi halokatli avtohalokat o'zi ko'rsatib turibdi. 2 yoshli bolaning o'limiga zebra chiziqlaridagi to'qnashuv sodir bo'lganini o'zingiz ko'rdingiz. Ana shu joyda faoliyat olib borayotgan o'qituvchilar, farzandlarini yurak yutib maktabga kuzatgan ota-onalar va boshqalarning qayg'uda qolmasligi sizning biroz tezlikni kamaytirishingizga bog'liq ekani oydin haqiqat. Navbatdagi mavzuimiz qahramonlari esa salomatligi uchun Hindistonga borishgan, operatsiya o'tkazilgan va ayrim, demakki, xarajatlar, qaytib kelish, dori-darmon uchun endi moliyaviy imkoniyat yo'q. Saxovat beshlar e'tiborini qaratmoqchimiz bu lavhaga. Imkoningiz bo'lsa yordam bering. Assalomu alaykum, O'zbekiston vatandoshlari. Mana sizlarimiz vatanimiz bilan men qizimni Hindistonga olib keldim. Judayam qiyin vaqtida olib keldik. Pandemiya vaqtida olib keldik. Ikkita samolyot bilan keldik. Operatsiyani qildirdim. Sizlarimiz yordamingiz bilan. Judayam qiynalyapmiz hozir. Musofirchilikda. Hali biz ko'p yashashimiz kerak bu yerda. Bo'lmas bomlarimiz qolmadi. Analizlarda boshqa xarajatlarimiz bor. İltimoslardan o'zbek xalqi oxir bo'lsa yordam beringlar meni qizimga. Men bitta qizim bor. Shu O'zbekistonga o'baray. Yosh qilishni qizimdan. Agar mendan qaytmasa, kasal qizimdan qaytmasa, Allohdan qaytadi. İltimoslardan. Yomon qiynalib ketdim. Jon O'zbekiston. Dasturimizni davom ettiramiz. Kasallik bilan xastalanayotganlar va xorijga borib u yerda qolib ketganlar. Shifoxona kuniga pul talab qiladi ulardan. Ana shu joyda qolish ham har kuni pullik, shuning uchun ham ular vatanga tezroq qaytishlari kerak. Navbatdagi lavhada esa biroz bo'lsa-da oilalarga yengillik olib kirgan aksiya haqida gapirmoqchimiz. Toshkent shahrida o'tkazilgan aksiya, demak, yuragida nuqsoni borlarni bepul tekshirildi. Unda bolalar ishtirok etdi. Reportajni tomosha qiling. Qani qatlaring tekshirdi, do'xtir? Menga. Shuning tekshirdimi? Og'rimadimi? Yo'q.
Tekşiruvlar da oğramaydıgan yürekçenin nüksanı bor. Şunun üçün ham Elnur bugün şu yerde. Yığlamasın, kip olmaqsan kutlu bu sen? Ha? Yığlamı? Jurnalist. Jurnalist mi boğuluşmasın? Vay asalim. 11 yaşlı Dilnoza ise Andijondan kelgan onun taşkisi. Yetkizganman. Aşa balon yo'li bilan aşa nimasini qon aşa tomirini kengaytirish kerak ekan bizgina. Endi hozir og'ringa doktorga kiryapmiz. Endi aşa doktordan tashxis qo'ysang, yoshingni qarab qilamiz. Tashxis qo'yilib, jarrohlik amaliyotini kutayotgan bolalar faqat bular emas, 10-noyabrgacha o'tkazilishi reja qilingan aksiyada bir kunda 100 dan ortiq bemor bolalar tibbiy ko'rikdan o'tishgan. Butun respublikamizni barcha regionlarda yashovchi bolalarımız, tug'ma yurak nuqsonlari bo'lgan bemorlarni tekshirish, tashxis qo'yish hammasi bepul amalga oshiriladi. Bepul EKG va ultratovush tekshiruvlari natijasiga ko'ra bolani yuragida jiddiy o'zgarish aniqlansa, ushbu operatsiya qilishni o'zimizga reja qilib tuzib oldik. Har bitta viloyatga mas'ul jarrohlar tayinlangan, u jarrohlar o'zini brigadasidan chiqib, butun respublikaning regionlarini har bitta viloyatga borib operatsiya qilinadi. Bu ishlarni biz Qoraqalpog'iston Respublikasidan boshlashni o'zimizga reja qilib oldik. Bugundan boshlab bir yengillik kiritildik. U ham bo'lsa shu markazdagi poliklinika ish faoliyatini 2 smenalikka o'tkazish. Birinchi smenada soat 8 dan 14:00 gacha, ikkinchi smenada 14:00 dan 18:00 gacha bo'lgan hamma bemorlarni qabul qilish poliklinikada. Bugungi tekshiruvlarda 3 oylik boladan 44 yoshgacha bo'lgan bemorlar qatnashgan bo'lsa, tibbiy ko'riklarda faqat yuragida nuqsoni bor bolalar uchun o'tkazilyapti. Aksiya bo'yotgani eshitib, biz ham keldik. Shuni endi viloyatimiz tomonidan mana yordamini kutib kelyapmiz. Operatsiyani o'tkazishimiz kerak. Qilmasa bo'lmaydi. Hozir 3,5 yosh qizim. Bu bemorda yurak tug'ma nuqsonlari kasalligi eng katta qon tomirda aorta klapanida torayish bor. Bu torayish kuchli torayish bo'lmaganligi uchun hozircha kuzatuvga maslahat berdik. Bizga har 6da kelib kuzatuvdan o'tib turadi. Shu EKG, EHG qarab turib maslahat berib turamiz. Dilnoza endi tez-tez tibbiy ko'rikdan o'tib tursa, Elnur jarrohlik amaliyotiga yo'llanma oldi. Agar sizning farzandingizda yurak nuqsoni bo'lsa, yuqoridagi raqamlarga murojaat qiling va ro'yxatga yoziling. Tabassum Otamurodova, Hojakbar Bahodirov, Markaziy studiya. Ishonamizki, ko'z yosh to'kayotgan onalarning yuzlariga, ko'zlariga yaqin orada quvonch qaytadi va jarrohlik amaliyotlari o'tgandan so'ng mana bolalar sog'lom yashay boshlayapti yaqinlari bag'rida deb xabar aytish nasib etsin. O'zuma olganda Jahon sog'liqni saqlash tashkiloti bergan ma'lumotlarga qaraganda butun dunyo bo'yicha har 100 ming chaqaloqdan 6-10 nafari tug'ma yurak nuqsoni bilan dunyoga keladi. Va ularning davosi yo'q deyish bugungi kunda eng katta xato desa ham bo'ladi. Tinchlikka yetadigani yo'q deb bejizga aytishmaydi va kattalar ham qo'lini duo ochganda birinchi navbatda tinchligimizga ko'z tegmasin deyishadi. Hozir ham vaziyat. Afg'onistondagi vaziyat va yana bir qizaloq haqida gapirmoqchimiz. Turkiyadagi vayronalar ostidan 90 soat deganda olib chiqqan tirik jon. Afg'oniston poytaxtida universitetga hujum qilindi. Buning oqibatida esa 20 kishi halok bo'lgan va 15 kishi jarohat olgan. Otishma dushanba kuni Qobuldagi universitet yonida sodir bo'lgani aytilmoqda. Ba'zi ommaviy axborot vositalari hodisa joyida portlash tovushi eshitilganini yozishgan. Qurollangan bir nechta kishi binoga bostirib kirgan. Afg'oniston ichki ishlar vazirligi voqea joyiga harbiylar yetib kelgani, maxsus xizmat xodimlari binoda operatsiya o'tkazishganini hamda yuzlab odamlarni chiqarib olishga muvaffaq bo'lishganini ma'lum qilgan. Tolo News telekanal ma'lumotlariga ko'ra, portlash va otishma Afg'oniston va Eron vakillari universitetda kitob ko'rgazmasini ochayotgan vaqtda boshlanganini ta'kidladi. Ma'lum qilinishicha, Taliban harakati sodir qilingan voqea uchun aloqadorlikni rad etgan. 2 noyabr oqshomi Avstriya poytaxti uchun ham og'ir o'tdi deyishimiz mumkin, sababi u yerda ketma-ket terrorchilik harakatlari yuz bergan. Terrorchilar Venaning 6 joyida hujumlar uyushtirdi. Oqibatda 3 kishi halok bo'lgan va 15 nafar kishi tan jarohati olgan. Halok bo'lganlar esa tasodifan o'sha yerdan o'tib ketayotgan oddiy aholi vakillari edi. Yaradorlar orasida politsiyachilar ham bor. Hujum qilganlardan biri politsiya tomonidan otib o'ldirilgan. Lekin ming afsuski qolganlari yashirinishga muvaffaq bo'lgan. Politsiya issiq izi sovumay 4 nafar gumonlanuvchini qo'lga olganini ma'lum qildi. Biroq terrorchilarning bir qismi hali ham ozodlikda ekani aytilmoqda. Bir necha qoidabuzar hali ham shahar markazida bo'lishi mumkin. Shuning uchun aholidan ko'chaga chiqmaslik so'ralgan.
Moskva tumanlaridan birida haydovchisiz avtomobilda oziq-ovqatlarni yetkazib berish yo'lga qo'yildi. Avtomobil bitta kamera bilan jihozlangan bo'lib, hamma narsa oddiy noutbuk orqali boshqariladi. Rossiyada haydovchisiz avtomobillardan foydalanish taqiqlangan bo'lsa ham, qonunlar asta-sekin yumshatilmoqda. Turkiyaning g'arbidagi Izmir viloyatida yuz bergan zilzila oqibatida turar joy binolarining vayronalari ostida qolib ketgan 3 yoshli Elif ismli qizaloq 65 soatdan so'ng qutqarib olingani haqida xabar qilingan edi. Bugun esa yana bir qizaloq 91 soatdan so'ng qutqarib olindi. Hamdi oyoqlarini hissediyormusun? Hissediyorsan omzini o'ynat. Ayda Gezgin İzmir'dagi vayronalar ostidan chiqarib olingan 107-chi jabrlanuvchiga aylandi. Uni qutqarishda ishtirok etgan Nusretning so'zlariga ko'ra, qizcha vayron bo'lgan kvartiralardan biridagi kir yuvish mashinasining yonida qisilib qolgan. Avvalgi uning ovozini eshitdim va boshqa qutqaruvchilarga xabar berdim. Qizaloqqa yetib borgach uning ismini, qo'lini qimirlata olish olmasligini so'radim. U esa qo'lini ko'tarib silkitdi deydi qutqaruvchi. Shifokorlar Ayda Gezginning ahvolini qoniqarli deb baholashgan. Bog'larda va stadionlarda uydan ayrilgan yoki uyga qaytishdan qo'rqayotganlar uchun chodirlar tashkil etilgan. Ular uchun gumanitar yordam butun mamlakat bo'ylab to'plandi. Avvalroq Turkiya hukumati uylardan ayrilganlarga uy berilishi hamda tovon puli to'lanishini e'lon qilgan edi. Yunonistonning zilziladan ozroq ta'sirlangan Seymus orolida bo'lsa 400 ga yaqin kishi uyidan ayrildi. Rejalar tuziladi, mana bunday qilamiz, mana bunday qilamiz deyiladi. Lekin qayerdadir qilingan xato kun kelib boshqa falokat keltirishini ana shu Turkiyadagi vaziyat ham isbotlab turibdi. Ko'p qavatli uylar 6.6 magnitudali zilzilaga bardosh bera olmay qulagan. Uning ostidan hamon omonlar bormi deb qidiruv ishlari davom ettirilyapti. Mana shu bo'lsa kerak muammoning asl sababi. Yana bir katta muammo o'zimizda Samarqand viloyati Pastdarg'om tumanida aholi vakillari mutasaddilariga qarab muammolar bor emas, yetarlicha juda ko'p deyishyapti. Kichik hududda katta muammolar bor. Hattoki yo'llarning ta'mir talabligi dastidan ana shu yerga tez tibbiy yordam mashinasi kelib, yo'ldan o'tay olmay orqaga qaytib ketgan. Tiriklar qolib, o'liklarning ham muammosi bor bu yerda deyapti aholi vakillari. Chiqardiki 1 km bir bola kirtdik, planga kirtdik dedi. Yo'q bo'ldi shu buni, hech kim shunaqa yo'q. Pastdarg'om tumanining madaniy yurish mahallasiga yurib borish uchun ikkita yo'l bor. Ularning biri tuproq bo'lsa, ikkinchisi ta'mir talab va yomg'ir yog'ganda ko'prigi yo'lib ketadigan ko'cha. Ertaga bu yomg'ir yog'sa, kulmak bo'ladi, yana ikki tomonga ko'prik yo'q bo'lib ketadi. Men o'zim 2 marta telefon qildim nimaga? Skorga. Kelib mashinada o'ta olmasa qaytib ketdi. Bir kishining uyi ana qishloqda yonib tamom bo'ldi. Nima ke, pajarni kela olmadi. 3-4 marta portalga bordik, u yerga bordik, berga bordik. Ozgina yordamdi, mana kechadan beri 2 kunda orasida turpoq bilan ko'pib berishdi. 10 ga yaqin muammolar ichida yashayotgan aholining yana bir dardi mahalladagi 30-chi maktabda ichimlik suvining 5 metr chuqurlikdan olinishi. Vodoprovod suvi bor yo'g'i 450 500 metr. Bolalarga kichkinami, kattami baqalashkaga ichkaridan ichimlik suvi yuboramiz, qaynatilgan. Uni ichsinmi bolalar? Har zamonga qo'lini yuvsinmi? Sportga qiziqishimiz juda ham katta, lekin sport zalimiz yo'q. Sinfxonalar sovuq. Aslida 90 o'rinli tor va kichik sinfxonalarda 172 nafar o'quvchi kunning ikki qismida ta'lim olishadi. Informatika xonasidagi kompyuterlar esa chang bosib yotibdi. Bu kompyuterlar kelganiga 3 yil bo'ldi. 3 yilda ichiga bironta bola o'tirib kompyuter sohasidan kallasiga hech narsa yo'q. Mana shu uyda faqat eshik ochilganda ko'riladi. Xonadagi kompyuterlar ishlashi uchun albatta elektr kerak, ammo hozirgi vaqtda ham maktabda elektr yo'q. Stolbolar yonib ketgan. Xalqni o'zi pul yig'ib, stolbolar 2-3 ta stolbolarning ustiga kiygizib, ularni o'zimiz qildik. Simlar chirib qolgan. 2017 yildan beri bu stolbolar uchun yuguramiz. 2017 yildan beri bizlarda aldab kelyapti. 15 ta stol bo'lib qo'yibmiz. Hatto o'sha 15 ta stolbolani ham qo'yib bergan yo'q. Agar buni ulamasak, ikki qishlog'imiz svetsiz. Oqova gaz uzib qo'yilgan mahallaga suyultirilgan gaz balonlari ham o'z vaqtida yetib kelmayotganligini aytayapti Otaxon. 10 yildan beri gaz yo'q, bu yerda hech qanday gaz kelmaydi. Mana gaz bilan nimalar, gerplar bu yerda bor, bu yerda bitta tashlandi bo'lib yotibdi. Hech kim qaramaydi. Undan keyin bizga balonni gaz olib keladigan bo'ldi bular.
Balonum gazı alıp geliyordu hazır. Üç ayda bir masraf geldi. Köşede olaylısı kımmat. Xaroba holatda turgan mana bu bino ise o'z vaqtida qishloq vrachlik punkti bo'lgan. Punkti biz yopilib ketganiga ancha yillar bo'lib ketdi-da. Mana chaqaloqlar bor, prilivkaga chaqiradi. 8 kilometr joyga borish kerak. Havoni issig'i bor, qishda sovug'i bor. Qarilar ham borolmaydi yog'larga. Mana shu ko'prik buzilgan vaqtda skori chaqiryapmiz. Yetib kelolmayapti skorilar. Ha mana bitta yoshgina kelinchak ham o'lib ketdi. Hatto bu tiriklarni muammosini muammo deysiz-da, mana o'liklarimizda ham muammosi bor, mana qabrda yotibdi. Men o'zim mana shu yerda yerim bor. Molam kiradi, qo'y ham kiradi, eshak ham kiradi, mana har tarafi ochiq. Odamlarni xalqni kuchi bilan atrofdan tunuka qildik, atrofdan qildik, mana bu yerdan bir xona qildik. Ko'p joyda qabristonlarga aylantirib reshetka qilib beryapti. İltimos qilardikki, shu ozgina vijdonlari bo'lsa, mana shu atrofni ozgina bo'lsa ham bir tarafini mol kirmaydigan qilib bir panjara qilib bersa juda ham yaxshi bo'lardi. Imkon qadar masalalarning barchasi bo'yicha mutasaddilardan izoh olishga harakat qildik. Xudo xolasa, mana bugundan boshlab bel bog'lab kirishamiz. Bu masala hammasi imkoniyati bor masala. Qilamiz. Chunki bola yig'lamasa degan joydanda hamma masalani shug'ullanamiz. U nima emas, balandparvoz gapimiz. Yana aytayapman. Temir betonlar o'rnatishga kelganimizda paxta ekilganligi sababli texnikamiz kirilmadi. Paxtani payxon qilmasligi maqsadida paxta yig'im terimi tez kunlarda tamom bo'lgandan shu yerga olib kelingan barcha temir beton stonlar o'rnatilib, yangi havo liniyasida sifatli elektr energiyasini yetkazib beramiz. 30-sonli o'rta ta'lim maktabi 2020-yil, 21-yil yillarga biz qo'shimcha bunoga taklif berganmiz. 21-22 shu atrofda amalga oshiriladi. 1,5 km yo'lni greder qilib berdik. Qolgan qismini 2021-22 yillar davlat dasturiga kiritilgan. Ko'prik tuman obodonlash boshqarmasiga kirmaydi aka. Yillar davomida yig'ilib kelgan muammolar 10 ga yaqinlashibdi. Murojaatlarga javob xatlari esa 19 taga yetgan. Bular bartaraf etilmas ekan, soni yana oshaveradi. Abdunosir Hamidov, Mashraf Ulashov, Markaziy studiya, Pastdarg'om tumani. Joylardagi muammolarning mavjudligi, hattoki ba'zi joylarda aholi uchun doim ta'kidlayotganimiz minimal sharoitlarning yo'qligi bu nima bilan bog'liq? Bevosita kadrlar masalasi bilan bog'liq. Hududlarda faoliyat olib borayotgan kadrlarni qayer tayyorlaydi? Oliy ta'lim muassasalari tayyorlaydi. U yerda tarbiya qanday? Pulga baho olib yurishganmi shu paytgacha yoki ular rostdan ham o'qishganmi? Bu savolga ham har kim turlicha javob beradi. Korrupsiya balosi namanganlik abituriyentlarni ham chetlab o'tgani yo'q. 2000 AQSh dollari bersang, oliy ta'lim muassasasi talabasi bo'lasan deyilgan va u ishonch telefoniga qilgan. Voqea haqida batafsil navbatdagi reportajda. O'zbekiston Respublikasi Bosh prokuraturasining ishonch telefoniga murojaat qilgan fuqaro qizini Namangan Davlat universitetining jismoniy tarbiya va sport fakultetiga o'qishga kiritish istagida ekan. Berilgan va'daga ko'ra, ariza muallifi gumonlanuvchilarga 2000 AQSh dollari bersa, uning qizi talaba bo'larmish. Gumonlanuvchini bu ishni qanday uddalaysiz degan savoliga esa tanishlarimiz orqali degan javobni berishgan ekan. Shogirdlarim hammasi YKT bilan ham shug'ullanaman o'zim. Xizmat ko'rsatish murabbiylik bo'yicha. Nechta pasport bor? Shu shogirdlarim pasportida, hali uyda yana bor ekan. Oldindan til biriktirgan tanishi orqali so'ralgan miqdordagi pullarni olayotganda ushlangan. Ular qo'lga olingan manzil esa Namangan viloyati Mingbuloq tumanidagi qishloqlardan biri. Bizimiz o'qishga kiradi, agar mabodo kirilmay qolsa, bir hafta muddat ichida qaytib beraman deb u bilan ko'rishgan vaqtimizda departament xodimlari qo'lga olib, qilgan ishimni afsusdan qaytib bu hol takrorlanmaydi. Ko'rilgan holatda sizlar ishtiroklaringizda ishlov bergan pullarni olyapmiz azizlar. Ayni vaqtda oliy ta'limga hech qanday aloqasi bo'lmagani holda sohaga korrupsiyani aralashtirishga uringan shaxslar harakatiga qonuniy munosabatlar bildirish choralari ko'rilmoqda. Markaziy studiya informatsion shousi davom etadi. Sportdagi eng so'nggi yangiliklarni bizga hamkasbimiz Hilola Isoqova taqdim etmoqchi. Badminton va qilichbozlik sport haqida ajoyib yangilik bor. Assalomu alaykum Hilola. Assalomu alaykum Sarvar Amirxon. Xabarimizni qiziq savol bilan boshlasak. Sportda o'qdan tashqari yana nima soatiga 493 km tezlikda uchishi mumkin? Bu savolga badmintonchilar javob topishlari aniq, chunki gap volan haqida ketyapti. Malayziyalik badmintonchi 2 yil avval volanni deyarli 500 km tezlikda raqib tomon yo'naltira olgan. Bu natija rekord deb qayd etilgan. Bugun start olgan O'zbekiston Kubogida esa sportchilarimiz rekord urishga harakat qilishmadi. Ularda
boshqa maqsad bor. Olimpiya o'yinlari. Aziz Abduhakimov musobaqaning ochilish marosimida sportchilarga yo'llagan savoli esa badmintonchilarni nafaqat chempion bo'lish, balki qaysidir ma'noda sog'lom turmush tarzining elchilari bo'lishga chorladi. Haqiqatan ham sizlar mana respublikamizda eng yetakchi sportchilarsizlar. Bu degani nima? Mana sizlar hammaga namuna bo'lishingiz kerak. Hammaga borib targ'ibot qilishingiz kerak. Musobaqa 7-noyabrga qadar davom etadi. Menimcha bo'sh vaqtida chiqib do'stlar bilan badminton o'ynashni yoqtirgan yoshlar ko'p oramizda. Lekin bu sportni shunchaki ermak emas, balki mustahkam sog'liq va yaxshigina daromad manbayiga aylantirish mumkin aslida. Qiziqqan yoshlar uchun esa federatsiya eshiklari doimo ochiq. Pandemiya sabab to'xtab qolgan sport olami sekin-asta avvalgi holatga qaytmoqda. Qilichbozlarimiz ham uzoq tanaffusdan so'ng chempionatlarni boshlab yuborishdi va kuni kecha qilichbozlik bo'yicha O'zbekiston Kubogi start oldi. Ham yurtimiz mashhur milliarder Alisher Usmonovning sevimli sporti. A как держать-то надо? Вот так. Это пятая защита. Третья. Пропустил. Nafaqat jismoniy, balki aqliy salohiyatga ham ta'sir qilishi aniq. Yodingizda bo'lsa, markaziy studiyaning avvalgi sonlarida Alisher Usmonov tomonidan qilingan xayriyalar, Sardobaga ajratilgan pul, Namangan uchun ajratilgan pul haqida juda ko'p gapirganmiz. Qani endi oramizda shunday saxovatpeshalar ko'p bo'lsa-yu, navbatdagi lavhamizda gap ketadigan onaxon ham bir deganda Hindistonga borib, u yerdan davo muolajalarini olib qaytsa. Bemorga Hindistondan javob kelgan, bu xastalikni 80% davolasa bo'ladi, faqatgina moliyaviy masalada yordam kerak. 30-35 ming AQSh dollari atrofida. Yodingizda bo'lsa, onaxon haqida avvalgi ko'rsatuvlarimizda ham gapirgandik. Sizning yordamingiz bilan hayotga qayta boshlayotgan onaxonga yanada ko'mak berib yuborsak, taxminan bir 10 ming, 20 ming atrofidagi fuqarolar birlashib 5000, 6000 atrofida yig'sa ham ancha-muncha mablag' kelib tushishi mumkin. Shu kuni iltimoslarim bajarib, ancha yaxshi insonlar yordam berdi. Mana hozir shularning yordami bilan ancha oyoqqa turib, o'zim ancha tiklayapman. Sizlardan rahmat. Shunaqa yaxshi insonlar boriga Allah sevgiye şükürler olsun. Yani bu tüncem. Ana. Kolum hali işleri var, aralıkları var. Aralıkları geçi daşım kıyım bu var. Hazır. Gece gündüz ben gibi bir kıl bulup. Şunu cinsileden yine iltimas kılardım. Yani az günü ben gibi medet verip. Yardım yaparsayla ayakta durup geçsem ilahi. Vallarım rahatını görüp, toylarını görüp, nasip eyleyip. İlahim sizlerine duada bol şey. Duada bol hemen sizler için. Böyle çıkayla rahatını görüyle ilahim. Tanı canıyla sağ olsun, kıçayım kesel olmasın. Onaxonning qizlari bor, o'g'il farzandlari yo'q, lekin saxovatpesha o'g'lonlar onaxonning atrofida girdi kapalak. Onaxonning holidan xabar olish uchun borganimizda bunga guvoh bo'lganmiz. Va navbatdagi vaziyatda ham onasi uchun har narsaga tayyor bo'lgan ayol, lekin mana shu harakatlarini biroz qing'ir yo'l bilan amalga oshirgan fuqaro haqida gap ketadi. Onam uchun chegarani buzib o'tdim, deyapti fuqaro. U Qozog'istonda nima ish qilgan? Hozir bilib olamiz. Sudlanuvchi Manzuropa ham hamma qator oilasining bag'rida yashashni istagan. Lekin O'zbekistonda ishlardim, menga kun yo'g'di bu yoqda. Akasilar to'g'ri tushuninglar, menga bu yoqda yaxshilik bo'lganda, mana o'zimni tug'ishgan joyimdan ketmas edim. Akam va ayolim menga kun bermas edi. Yo'q, achchiq bolalarga gapirsam, menga so'zlari tegar edi. Aydım onamı al dedi, onamın kasarlılığına harap, onu ekin mahalle, ben bette dursam kelin cancal kılavradı, cancal kılavradı. Ondan şüphette siz yaşı oturayım, ben çıkıp gittim, de onamdan razıçılığını alayım, ben çıkıp gittim ben. Bu Kazakistan'da ne iş kıldısın? Kazakistan'da adi mal bilen şugullandım, karı mal baktım. Mal baktım, karı mal. Çarvaçılık bile şugullandım. So'nggi didor. Manzuropa onasi bilan vidolashish va uni so'nggi bor ko'rish ilinjida tartibni buzgan holda aylanma yo'llar orqali ketishga majbur bo'lgan. Ishga majbur bo'lib, shu ishni qildim. Aybimga iqror bo'laman. 5 yil muddatga ozodlikka mahkum qilish jazosi tayinlab, jazoni
umumiy tartibli koloniyada o'tarishini belgilashingizni so'rayman. Unga nisbatan O'zbekiston Respublikasi Jinoyat kodeksining 57 moddasini qo'llab, qamoq bilan bog'liq bo'lmagan bir yengilroq jazo berishni so'rayman. Mamam o'lganini ishonib, to'xtab tura olmadim. Mamam bo'lganda men bunchalik og'ir azobda qolmas edim. İltimos, beni kechiringlar. İkinci bu işi qaytarilib meni. Artik Matovaga nisbatan qo'llanilgan qamoq olish tarzidagi ehtiyot chorasi bekor qilinib, u darhol sud zalidan ozod qilinsin. Unga nisbatan Jinoyat kodeksining 72 moddasiga asosan hukm shartli hisoblanib, 1 yil sinov muddati belgilandi. Bo'ldi, chiqarildi. Motor G'ulom Nazirov va Mohir Eshmuhammedov, Hojiak Barbahodirov, Markaziy studiya. Agar biror narishingizni qo'yib qo'ysangiz, biror joyga qochib ketib qolsangiz, jazo yana qo'shiladi sizga. Tushundingizmi? Uyingizga borasiz, tinch yashaysiz. Shunday. Rahmat, ilon niyatingizga yetdik. Bo'pti. Jurnalistika o'zi nima uchun kerak? Hukumat vakillariga ularning majburiyatlarini eslatib qo'yish, aholiga esa to'g'ri yo'lni ko'rsatish uchun. Biz ishonchingizni oqlash uchun doim harakatdamiz. Atrofda gaplar ham ko'p, gapchilar ham ko'p, lekin ularning hammasiga ham ishona berish kerak emas. Seriallar ko'plarning hammasini ham ko'ra berish kerak emas. Qadringiz va qadringiz baland bo'lsin. O'zingizni ehtiyot qiling. Ko'rishguncha. Rahmat hammaga.